Başqa bir ayətdə Allah Taala mərhəmət qıladı. Hafizu ala salavati was salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin. Sadaqallahul azim. 5 vaqt farz qilingan namozlarini xususan o'rta namozni saqlangiz. O'z vaqtida o'qingiz va namozda Allohga bo'yin sungan holatda turingiz. Namozni muhofaza qilish degani bu doimo o'z vaqtida ado etish degani. Qayerda bo'lishingizdan qat'iy nazar, cho'ldamisiz, ko'ldamisiz, shahardamisiz, qishloqdamisiz? Imkoniyatingiz bo'lsa masjidga kelib jamoat bilan o'qiysiz. Bo'lmasa qayerda bo'lmang, Allohu akbar deya namozga chaqirildimi, namozni ado qiling deydi Alloh. O'rta namozni xosatan ehtiyot qiling dedi. Mufassirlarimiz, ulamolarimiz o'rta namozdan murod bu asr dedilar. Bilasizlar, asrdan keyin insonni amal osmonga ko'tariladi. Ulamolarimiz ko'p fikrlar berishgan. Namoz Alloh taologa itoatning bosh ramzi bo'lganidan oyatning oxirida Allohga toat ila qoyim bo'ling deyapti. Tik turing. Namozni to'liq ado qiling. Nuqsonlarga berilmang, gapirmang, so'zlashmang. Vaqtida sahobalar davrida namoz o'qiganda gaplashganlari ham bo'lgan. Chunki hali ular namozi mukammal endi bo'layotgan bir vaqtda bo'lgan. Alloh shu oyatni nozil qilgandan keyin sahobalar dunyoviy hech qanaqa gapni gapirishdi, to'xtagan. Chunki Alloh buyurdi, shu ishda to'xtashgan. Shuning uchun hadisda hech bir uzrsiz asr namozini kechiktirgan inson o'sha kungi barcha savobli ishlari bekor bo'ladi deyilgan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytgan ekanlar, kimda kim asrni o'z vaqtida o'tkazib yuborsa, bola chaqasini dunyosini yo'qotib qo'ygandek qayg'ursin. Tasavvur qiling, hozir bolangiz yo'qolib qoldi desa, namoz o'qish esidan chiqib qoladi. Ha, hozir telefon, Alloh asrasin, bir uydagilar telefon qilib bolamiz yo'q desa, yo dunyomizni o'g'ri urib ketdi desa, butun hayolimiz ketib qoladi. Ey banda, ey ummat, ey musulmon, asr namozini yo'qotishni ana shundoq dunyo va farzandingni yo'qotib qo'yishdan-da og'irroq qayg'u bilan ko'rgin. Nima uchun? Chunki Alloh taolo aynan mana shu namoz haqida oyat nozil qildi.